Full pozitsiyada avtomat Nexia 3. Ya do'stlar, video registratorni ham yaxshisidan ko'rilgan ekan mashina. Poliklari to'shalgan ishlarini 64 ming пробег. Mashinamizni metan gazlari bor, поколение 2022 yil. Краска lari 100% toza. Полный ham шумка bo'lgan. Yaxshisidan yumshoq pollar qo'yilgan 4 dana. Mana salonlar ham toza turibdi. Mana do'stlar, orqalarida metan gazlari, metani поколение. Запаска bo'llar hali yere tushgan mashina telari ham шумка bo'lgan ekan beri. Краска 100% toza, 64 ming yurgan. 118 million so'm bahosi do'stlar. Ana shunda gap savdo qilib olaverasizlar. Avtokredit oladigan bo'lsangizlar, 18 million bilan chiqarib beramiz. Общий hamma xarajati ichida hamma ishlaringiz bitadi 18 million so'm bilan. Keyin pasport права laringiz bo'lishi kerak. 3 million 900 ming so'mdan 5 yil oylik to'lov do'stlar. Nexia 3 avtomatidan qarab yurgan narsangiz bo'lsa, videomizni berib qo'yasizlar.